Assalomu alaykum. Hozir men sizlarga original Smartlux qanaqa bo'lishini aytib o'tmoqchiman. Hozirda nano balzamlanib, podelkalar chiqib ketgan. Olmos deb ham atashadi. Olmos nano balzamlari deb. Lekin original produkt bunaqa ko'rinishda bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, bu yerda plomba bor. Bu ochilmagan ko'rinishda bo'lishi kerak. Keyin bundan tashqari bu yerda shu strix-kod va buni chiqqan vaqti bor. Keyin bu yerda hamma sertifikatlari ko'rsatilgan. Agar telefoningizni kamerasi bilan bu strix-kodni skanerdan o'tkazadigan bo'lsangiz, hamma ma'lumot chiqishi kerak. O'shaning uchun o'tgan paytda tekshirib, qarab, ko'rib olishni tavsiya qilamiz.